Uyga bormoqchi bo'lsam, aytmay boraman. Chunki aytib qo'ysam, kutadi onam. Hatto chiqib turar katta ko'chaga deydi. Chidamadim, chiqib oldim, bolam. Hovliqib hovliga boshlaydi bizni. To'xtamay "Xayriyat, xayriyat" deydi. Yuzimga termilib, termilib qarab, "O'zing yaxshimisan?" deb javdiraydi. Yana javobini eshitmay turib, "Bir narsalar olib qo'yganman", deydi, "Olib kelay." Ro'mollarin qiyshayganin sezmaydi hatto. Sabri chidamasdan kelinlariga oshxonaga zir-zir o'zi qatnaydi. Bolalarimga deydi: "Buving o'rgilsin. Senlarni sog'indim, jon bolam rosa." Bag'riga bosadi chindan suyunib, qani endi dunyoni ulashib bersa. Ichimda kechirim so'rayman undan. Qiz bola shunaqa ekan-da, ona. Imkonim bo'lsa edi, tez-tez kelardim. Sizni shunday intizor qilmasdan, ona. Xayrlashar chog'i bag'rimga bosib, sochlaridan o'pib yig'lagim keldi. Endi tez-tez kelaman, ona. O'ksib ketganimni onam ham bildi.